Assalomu alaykum hammaga, kanalimizga xush kelibsizlar. Bugungi videoda juda ham oson, arzon va shuningdek juda ham mazali bo'lgan tovuqli va jo'xorli salat tayyorlanishini ko'rsatib bermoqchimiz. Agar kanalimizga endigina kirib turgan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmanglar. Bo'lmasam, boshladik. Demak, birinchi navbatda shuni aytish joizki, videoni tagida barcha ketadigan mahsulotlarni yozib qoldiraman. Hammasini videoning tagidan yozib olishingiz mumkin. Birinchi navbatda qaynatilgan tovuq filesi kerak bo'ladi bizga. Demak, oldindan qaynatib olasizlar tovuq filesini. Tovuq filesini somoncha shaklida to'g'rab olamiz. Somoncha shaklida to'g'ralsa, o'shanda chiroyli chiqadi salatimiz. Ko'rib turganingizdek, tovuqni filesi juda ham mayin pishgan. Agar iloji bo'lsa, marinirovka qilsanglar ham bo'ladi. Agar bo'lmasa, shunchaki suvda qaynatib olsanglar, shuni o'zi yetarli. Demak, tovuqni filesini somoncha shaklida to'g'rab olamiz. Va bitta idishga sovib olamiz. Demak, idishingiz kattaroq bo'lsa, keyin o'shanda salatni ham qorib olamiz. Endi navbat qaynatilgan tuxumga. 2 ta qaynatilgan tuxum kerak bo'ladi. Tuxumni ham xuddi shunaqa somoncha shaklida to'g'rab olamiz. Tuxumni ham idishimizga olamiz solib. Endi esa navbat bodringga. Bodring, ya'ni svejiy bo'lishi kerak. Bodringni ham somoncha shaklida to'g'rab olamiz, lekin yana bitta narsa, eng muhim narsalardan biri, bodringingiz agar suvliroq bo'lsa, suvni siqib tashlashingiz kerak bo'ladi, chunki salatga suv chiqib ketadi. O'shaning uchun somoncha shaklida to'g'rab olib, qarisla agar bodringingiz juda ham suvli bo'ladigan bo'lsa, ozgina qo'lingiz bilan siqib yuborasizlar. Agar suvli bo'lmagan taqdirda ham ozgina tuz solib 2-3 daqiqaga bir chetga olib qo'yishimizga to'g'ri keladi, chunki suvi salatga chiqib ketishi mumkin. Ozgina tuz solib, tuzimizni aralashtirib yuboramiz. Bodringimizni hamma joyiga tegishi kerak tuz va xuddi shu shaklda aralashtirishda davom etib, bodringni 2-3 daqiqaga bitta likopchaga solib olib qo'yamiz. Demak, suv chiqishi kerak. Ungacha biz qolgan mahsulotlarimizni solamiz. Demak, ozgina tuz, shuningdek jo'xori, jo'xorini ham suvini to'kib yuboringlar, suv bilan somanglar, salatda suv chiqib ketadi. Undan so'ng tayyorlab olgan bodringimizni solamiz. Va mayonezimizni solib, salatimizni aralashtiramiz. Bir xil holiga kelgungacha aralashtiramiz. Va bitta likopchaga suzib olamiz. Ko'rib turganingizdek, juda ham chiroyli chiqadi bu salat. Mazasiga ham umuman gap bo'lish mumkin emas. Albatta, uy sharoitida tayyorlab ko'ringlar. Videoning tagida ketadigan barcha mahsulotlarni yozib qoldiramiz.
bu qış kunida ham, yozi kunida ham bemalol tanovul qilsa bo'ladi bu salatni. O'ylaymizki, sizlarga yoqadi. Tez kunlarda yana yangi videolarda ko'rishguncha e'tiboringiz uchun rahmat. Obuna bo'lishni unutmanglar.